Vay ayrılgan ihyaydu bilingen Allah bilingen birgeyem dur can Cimin beşkiyel için imkan fakat akil Vay yıkıl bilem pemdur İgem yorayı abi Ay ölmeydigan kim var ya Benim ismim familiyam Salimov Tursuntay. Dadamın adı Ablızacım. Ben Musam Üzem 1956 yılı 6. ayda Kırgızistan'da tuğulgan. Ata-anam Musa 1955 yılı 5. ayda G'olji şehrinden Kırgızistan'a ata-analarım bilen birlikte çıkan eken. Çıkıp meşede yerleşip ondan keyin 56 yılda ben tuğulum. Biz olsak 5 qerin, 5 bala. Şunun içinde 3 oğul, 2 kız. Meşede okup, çoğun olup, hazır olsam ailim var. 5 oğul, ya 5 perzenden var. 5 perzenden 4 oğul, 1 kız, kendisi. 9 nevirlik oldum. Olsa 93 yılgıça Sovet bu vaxtida şu Sovetda hükümet işide işlep soda işte işlegan. Ondan keyin Sovet parçalangandan beri Kırgızistan mustaqilga ega bo'lgandan beri shaxsiy tijorat firma kompaniya ichib shu kompaniya 93 yil ichilganda mana biz yil 20 yil bo'ldi. 20 yil qadarida biz soda setdik. Ko'proq shu Xitoy bilan ma'mila qilishib u yoqqa mal setip, bu yoqda mal akilib setip, shundan keyin shu Madina degan magazin, bozor qurdik. 2001-yili Qirg'izistonning mustaqilligi 10 yil bo'lgan bayramiga tayyorlab, shu Bishkekda yashayotgan xalq uchun shu birinchi magazin, cho'ng magazin ichilgan edi. Undan keyin 2002-yili bu vatandan çıkan Uygur ticaretçileri 92 yıldan tatip Kırgızistan'a çıkıp ticaret kılan. Onun aldığı ola bir neçeyede baza içip kılan edi. Ahırkı ettim şu Tur Baza degen bir baza vardı. Şu bazada 9 yıl vaxtıda şu yerde ticaret kılışıp köp kıyınçılıklarını tatip. O baza olsa hem de baza özü layığı toğır kemesdi. Bu Sovet vaxtıda sırtın kelgen turistler dam aladigan yerda yog'ochdan yasalgan. Shunda chiqib o't ketib, qochib beradi. Oxirgi qitimda butunlay hammasi o't ketib, shu tijoratchilar cho'ng ziyonga tushib, bu bozor tub-tuz bo'lib ketgandan keyin shu tijoratchilar bizning oldimizga kelib, sizlarning vatandan chiqqan Uyg'urlar bo'lgan, bizning beshimiz kun tushdi. O'sha sizlarning qarmog'onlarga kelib, biz mush bozorni mashadi sizlar qarmog'onlarda ishlasak degan sunuş oldu. Şunu ma'qul deb, shuni bilan biz yil Xudoyim bergan bo'lsa 11 yil bo'ldi. Mesha kelib savdo qilayotganiga. Bugungi kunda bozorda 3,5 mingdek odam bor. Shuning ichida 1000 odam vatandan chiqqan Uyg'ur qarindosh tijoratchilar. 11 yildan beri mushlar ishlab Qirg'iziston qonuniga bag'ishlab, Qirg'iziston qonunini buzmay bütün hamma narsani biz ish o'rinini ratlab berdik. Qirg'iziston qonuniga qarata sirtdan kelgan tijoratchilar birinchidan viza elish kerak. Viza ochadigan bo'lim ichib berdik. Viza ochgandan keyin mashada ruxsat savdo qilishga ruxsat degan qog'oz elish kerak. Unimi o'yishtirib berdik. Yani iş o'rni var. Shunda bizda eng muhim 5 narsa var. Şu 5 narsa to'liqlab hozir mana oxirgi bir kelib 3-4 yil 5 yil bular qiynaldi. İp-chepin ag'icham. Shu 5-6 yildan keyin biz bu ishlarni hamma ratlik selib hozir Xudoyim buyursa tish ishlayotdi. Bulardan hozir 1000 odamning ichida men boya 3,5 ming odam deb ketdim. 1000 odam
bazarın içinde her qanday işçiler var. O mal düşürdiğen, mal toşuydiğen harvoçi deyimiz bu. Şularga qo'shmanki yerliklar, meşedeki yerlik Qirg'iz başka milletler qo'shimcha shular bilan tijorat qilib, shuning bilan hammasi 3,5 ming odam ishlaydi bazarda. Bu 1000 odam degan bilan bugungi kunda Qirg'iziston hukumatiga cho'ng foyda keltiryapti. Birinchidan nalog, orası nalog deydi, sağlıklarında Qirg'izcha şu nalog to'laydi. İkinciden meşe kilovatkan bir ayın içinde 1-200 maşini mal keladi. O tamojinin tekken nalog pulu var. Bunun sırtında mana şu baza açılgandan beri yerlik grajdanlar işxanalarını içip bugün kiyim tikadigan işxana içip hazır 200 mingdek adam muş işten çoğulunub bugün 200 ming adam işe orunlaşıp bugün kiyim tikiş fabrikalar açıldı. Bu bolsa Qozog'iston bilan Rossiya yapmışı qo'shni mamlakatlarga bazaga şu malni yetkazib shu yerda sotadi. Bu bir yılda bizden Özbekistan'ın qilayotgan şu bazarning içinde 80 milyon so'm hukumatga biz nalog to'laymiz. Baş to'laymiz. Milletim o'zimniki Uyg'ur. Men Uyg'ur bo'lib tug'ilganimga, mening milletim Uyg'ur bo'lganiga men faxrliman. Uyg'ur millat bu tarix bo'yicha bir koni millatlarning biri. Bu tarixda yozilgan. Buni Uyg'ur millat o'zimiz maqtamasak-mı, bizni millatni to'naydigan boshqa xalqlar, boshqa millatlar hammasi bizning necha ming yillik tariximiz borligini biladi. Men Uyg'ur deb faxrliga yerim. Uyg'urning o'zining ona tili var. Uyg'urning o'zining urf-odati var. Uyg'urning o'ziningki tarix var, yezig'i var, kitibi var. Dini var xalq bo'lganlikdan men shundan faxrlanaman. Bu deganda mana biz Qirg'iz qarindoshlar bilan, O'zbek qarindosh, Türk xalqlari bilan mana yashayotganimiz 50 yildan oshiq bo'ldi. Oxirgi 23 yilning ichida Qirg'iziston mustaqillikka ega bo'lgandan beri Uyg'ur millat bilan Qirg'iz millat inoq bir tuqqan qarindoshdak yashaymiz. Mana 40-50 yilning ichida bizda urug' tuqqanchilikka o'tdik, qudu baji bo'ldik. Biz hozir qizlarni, bizning qizimizni Qirg'iz qarindoshlar elayotgan bo'lsa, Qirg'iz qarindoshning qizlarini bizning Uyg'ur yigitlar elib, bugungi kunda bizning qonlarimiz aralashib, ikki millatning bo'lgan o'tirada hozir farzandlar paydo bo'lib, mana shular dadasi Uyg'ur bo'lsa, onasi Qirg'iz bo'lgan bo'lsa, shu Uyg'ur deb o'zini ataydi. Dadası Qirg'iz bo'lib, onasi Uyg'ur bo'lib qolgan bo'lsa, u Qirg'iz deb ataydi. Biroq mening onam Uyg'ur deydi. Ya bo'lsa, bu biroq mening dadam Uyg'ur deb, shunda biz hozir ikki qarindosh Qirg'izistonda yashayotgan Uyg'ur millatlar biz hozir shunday darajada yaxshi inoq o'tyapmiz. Shunday bo'lsa, bizningki hozir prezidentningki qo'ygan konsepsiyasi shu millatlar oralig'ida inoqlik degan programma tuzdi. O programını bo'lsa, Uyg'urlar, Qirg'iziston yashayotgan Uyg'urlar bizning ortiq hajim rais boshliq bo'lib, buni programmani qabul edib, biz yaqin arada cho'ng konsertlarni uyushtirdik. Agit poyezda mushu millatlar birligi deb bizning Uyg'ur xalq Qirg'izistonda, O'sh oblastida, Jalovatda, Issiqko'lda, To'qmoq, boshqa shaharlarda mustaq kichik shaharlarda taraq yaşayımız. Şeylerge berip özümüzdeki tilimiz, ana tilimizde gap qilib, konsertlarni uyushtirib, u qilib shular bilan uçuruş o'tkazdik. Nayt yaxshi o'tdi. Buni bo'lsa hukumat nayt yaxshi qabul oldi. Biz birinchi tunji qitimliqda Uyg'urlar shu ishni sizlar etmanglar degan bizga yaxshi bir ataq nam elinde. O bugüne biz Uygur millet her daim biz tinchlikni xohlaymiz. Biz do'stlikni xohlaymiz. Biz mehmon do'st xalq. Biz shunga bizning o'pchirimizda yashayotgan millatlar bilan kim bo'lmasin shular bilan biz inoq o'tishga
yol izleyemiz. Biz şular bilen dostluk buluşka, urug' tuqqan bo'lishga biz shunday yo'llarni izlab shu yo'llarda biz menib biz bugungi kunda Qirg'izistonda yashayotgan Uyg'urlar boshqa millatlarning qatorida yaxshi o'zimizning o'rnini egallab kelyapmiz. Shuningga mana bugun mana Qirg'iziston mustaqil bo'lgandan beri bizningki parlamentda bir necha Uyg'ur bolalarimiz deputat bo'ldi. Bunun oldida bo'lgan mana 93-yili Qirg'iziston mustaqil bo'lgan bizning Nurmat Kanji degan bir insanımız 5 yıl deputat oldu. Onun için Farhat Acım, Tölündibayev degan inimiz oldu. Mana 3. qıtımlıqda Qırgız parlamentida ben deputat bo'lib o'tiryapman. Mana 3 yıl oldu. Onun sırtida bizning Bishkek shahrida onun oldida 2dan 3 Uyg'ur bolalar deputat bo'lib kelgan. Bugungi kunda SDP partiyasining nomidan bizning Nurdinov Shavkat degan inimiz bo'lyapti. Onun sırtida hozir yiza parlament deputatlar var. Onun da her bir yezide 3'ten 4'ten 8'e kadar bizim Uygur inilerimiz, qarindoshlarimiz bugün deputat bo'lib o'tiryapti. O deganim hamda biz Qirg'izistonda siyosiy ish olsun, ekonomik taraf olsun, boshqa taraflardan bo'lsin, butunlay biz Qirg'iziston grajdan Uyg'urlar bo'lgandan keyin Qirg'iziston bo'layotgan bütün nimaga biz qo'yiq aralashib, qatnashib, o'zimizning asimizni qo'shib, Qirg'iziston mamlakatimiz o'sish uchun, bu mamlakat boy bo'lish uchun, Qirg'izistonda yashayotgan millatlar hammasi inoq bo'lish uchun biz o'zimizning asimizni qo'shib, Qirg'izistonda yashab kelyapmiz. Sizden bir so'z so'rasam, sizning masalan oilangiz, bolalarınız Uyg'urcha bilenmi? Sizga o'xshash bilenmi? Mening oilam O'zbek bo'lgan bilan Uyg'urcha tilni to'liq biladi. Mening bolalarim 5 bolam bor, 5 bolamning hammasi Uyg'urcha biladi. O'zining millatini so'yish, o'zining millatini tonish, undan keyin o'zining tilini izlab, shu o'z tilida gap qilish degan bu odam inson o'zidir. Bizmi boshqa millatlarning orasida cho'ng'igan, bizmi o'ris maktabda o'qigan. Şuna olsun bizim uyda ata-analarımız Uygurca sözler bizni mecbur Uygurca sözlerler deb her daim bizni şu tilge mecbur yollaptı. Biz şu tillarni biz to'liq amdaylik yezik tilida bilmasakmi, biroq ana tilimizda adabiy mundaq tilni biz bilamiz. Bitovoy deb o'rischa deydi, shu bu gapni bilamiz. Bizning bolalarimiz balavoqchiga berib o'rischa gap qiladi. O'ris maktab berib o'rischa bitagan. Men ansiradim. Mening bolalarim o'z tilini unutib qolamdiklar. Biroq bolalar cho'ng'igandan keyin bolalar hozir o'zining tilini tepib, o'z tilida manchilik gap qilishamizmi? Herhalde o'z Uyg'ur tilida gap qilgudek bo'ldi. Gap qiladi. U bo'lsa hozir qarang, bizning yezlarda boshqa maktablar, cho'ng maktab ichishga bizda mumkinchilik yo'q. Hem de canlı bilgisi hazır Kırgızistan ekonomik qiyinchilikning ustida turibdi. Bir Uyg'ur maktab ichib deydiganga bizda hozir o'zimizmi xijolat, biz buni delamayapmiz hukumatga. Shuna bo'lsa-mu, tayyor maktablarning ichida bir Uyg'ur sinf ichyapmiz. Bu maktab. Bu endi o'zimizning bolalarimizda, o'zimizning ota-onalarida ki gap bu. Bolalarni sen balam 1 soat ma maktabda, ma sinfda o'qiy, til deb. Hükümet karşı almaydı bu işini. Hükümet özümü bugün Kırgızistan hükümeti özümü deygilik. Her bir millet özünün milletini saklap kılış gerek. Öz milletini saklap kılış için tilini biliş gerek. Örf adetini biliş gerek. Degen gap var. Şu ançka bu bizden özümüzdeki iş boluvatıdı. Bizden nevreler Uygurca til bilmeydi. Bırak hazır balla bir uşak yeşilin o'tgandan keyin bularni hozircha shu Uyg'urcha tilga gap qiladiganga harakat qilib, men hozir navram 12 yosh kirdi. O navram hozir rasmiy o'zi shu Uyg'ur tilga o'zi etilib, o'zi gap qilib mashaq qiziqyapti. Men o'ylaymanki, har qanday inson uyda ota-onaga bog'liq, shu ota-ona o'zi Uyg'ur tilini yaxshi ko'rib, o'zining Uyg'ur millatligini kötürüp, ben Uygur değişki uyalmay,
qilsa, balla albatta o'rganib, ballamish Uyg'ur tilini gaqiladi. Demişki, her qatim men o'zim men Uyg'urda faxrlanaman. Men buni ballalarimga deygilik, men navrlarimga shunda tarbiya beraman. Balam, men Uyg'urda. Aqanda sening bir adam, sen kim desa itini so'raydi. İtin qaratda adamning ismi musulmoncha, Uyg'urcha ot bo'lganlikin, men millatini so'raydim, men Uyg'ur deb. Mening o'g'illarim Moskva shahrida yashaydi. Shu yerda ham bu yerda mayda Qirg'izistonda Uyg'urni yaxshi taniydi. Nima degan biz millatlar orasida 5-o'rinda egallaymiz. Ko'pchilikda. Rossiyalarda ancha orası Uyg'ur millatini tanimaydi deganda u yerda oz son egallaymiz. Sanoqliqlar. Shuna bo'lsa, shu balla maktabda men palonchi deb o'zining millatini ataydi. Men shularga shunda tarbiya beraman. O'sha oxirgi vaqtlarda o'zining millatini atashga uyuldigan odamlar paydo bo'lib qoldi. Endi bu bir sinoq, bu bir qiyinchilik. Nima deganda Uyg'ur millatini cho'ng siyosatning orasida tiqib olib, shu cho'ng siyosatning orasida Uyg'ur millatini yomon tarafini ko'rsatganlar bo'lganda endi bu qarang yaxshi yomon degan millatga bog'liq emas. Bu odam o'ziga bog'liq. Bir odam yaxshi tarbiyalanib, yaxshi oiladan bo'lsa, u ming qaysi millat bo'lsin, bu yaxshi odam deb hisoblanadi. Bir odam qanday millat bo'lsin, tarbiyasi nachar, shu oila nachar oiladan chiqqan farzand bo'lgan bo'lsa, buni millati qaratan qilmay bu oila nachar deb baho berildi. Shuningcha millatdan hech qachon uyalmash kerak. Biz faxrlanishimiz kerak. Boshqa bizning tariximizni biladigan millatlar, mayli Yevropa bo'lsin, mayli turk xalqi bo'lsin, bizni har doim Uyg'ur millati tarixi kona bular shundoq o'tgan xalq deb bizni shundoq hurmatlaydi, shundoq taniydi. Shuningcha biz o'zimizni hurmatlashimiz kerak, biz o'zimizni tanitishimiz kerak, biz millatimizni hech qachon yo'shimashimiz kerak, biz millatimizni yaxshi ko'rishimiz kerak, tilimizni hech qachon unutmash kerak. Har bir millat nima bilan millat? Birinchi til bilan millat, ikkinchi urf-odati bilan millat, dini bilan millat bo'ladi. Bizning tilimiz bor, dinimiz bor, urf-odatimiz bor xalq bo'lgani uchun biz o'zimizning millatimizni hech qachon yutamishimiz kerak. Buni bola-bolalarimizga, navralarimizga deb o'tishimiz kerak. Men shunday bir pozitsiyada. Bu mana gapda birinchidan bozorninki har qanday ishning o'zining bir qonuniga qarata loyiq bo'lish kerak. Buni yog'och bilan urplar o'zi bilgan sanam qilib qo'ysa, u o'tmi ketadi, o'rilibmi ketadi, sunibmi ketadi. Buni proyekt qonuni bo'yicha proyekt qilish kerak. Tumi bilan, beton bilan kuymaydigan qilib, yer titrab qolsa o'rilmaydigan qilib, bir ish bo'lsa, shamol chiqsa uchib ketmaydigan bo'ladigan qilish kerak birinchisi. Bizning bozorimiz Xudoyim bergan bo'lsa, ashundoq selingan. İkinciden bu qurilish qavmida shu o't ketmas, bexatarligini amallikqa qarash kerak. O tarafidan biz qaradik, ehtiyotlik qildik, buni qonun bo'yicha qildik. Uchinchidan hamda bu nima bor? Inqilob, bu yatavrash, suv besish degan nimalar bor. Unga hukumatmi yapıtidamda. Şunun ularga biz ega olamaymiz. Qolgan tarafdan, qonuniy tarafdan biz onunla ega bo'lamiz. Navada bizde o't o'chiradigan organ bor. Shular qo'l qo'yib berma. Hamma yerini tekshirib, bu yerda o'sha norma ekan, qonunga tegishlikan qo'l qo'yib sizlar ishlasanglar bo'ladi degan qo'l qo'ygan tamg'isi bor. Shuningdan keyin biz bozorni ochib, ya bir magazinni, ya bir oshxona olsin, shuni ichib ishlaydi. Bizda ashunday qonundan o'tgan bütün to'liq to'xtamasiga tushgan, normasiga tushgan madina bozor bu. Qo'g'danishi bizda bozorning ichida saqchixonamiz bor, o'zimizniki. Saqchilar o'g'ri yalgan, ashunday sirtdan kirgan ubularga bexatarlik unum qaraydi. U hukumat tarafdan qo'yilgan saqchi.
o'zimizniki shaxsan kompaniyada o'zimizni qo'g'daydigan, bexatar qo'g'daydigan odamlarimiz bor. Har bir qatorda bozorning ichida yurishidi. Har qanday odam bir emas, ya bir odam kirib chataq qilib qo'yib, ikki odam bir ma'milasi chataqlashib qo'yib, shu yerda bir vaqirishib qolsa, o'tirib tushib, arib, oba qiladigan odamlar bor. O tarafdan. Anikin uning sirtida bizning butun bozorga kamera qo'yilgan. 24 soat kamera bütün bozorni yezib turadi. Buni ko'rib turadi. Qaysi yerdan bir chataq chiqib qolamdi, ya bir raqni birsi o'g'lab qolamdi. O'g'ri olganlarga qarata ish bor. Uningga yezib turdi. Bir oy 30 kungacha yezib turdi. Navoda 10 kun bo'lgan bir vaqa ish bo'lgan bo'lsa, 10 kunning ichida men mana bir 2 rulon raqam yutib ketdi. Ya mening do'konimda mana bu narsa qo'ysam yo'qolib ketdi bo'lsa, biz videoni ko'rib, kompyuter orqali qarab izlab topamiz uni. Hozir mana 11 yil bo'ldi dedim. 11 yilning ichida bunda bir Xudoyim saqlasin, bir axlat qog'oz sanduq kuyib boqmadi. Hamma narsa to'mi bilan, anikin bozorning ichida o't ketish ahvolini oldini qarash uchun bozorning ichida tamak chekish olmaydi. Uni bozorning sirtiga ayrim o'rin biz uyushtirib qo'ydik. Tamak chekadigan yamaya deb uni qo'ydik. Ashxonlarda, burularda o'choq, kömür, oton, o bilan qiladi. Haz, gaz, bütün hamma narsa uni uyushtirib qo'ydik. Bu maşa ashxondan o't ketadi buralarda. Ya misalga yog'ochdan o't ketadi. Ya bozorning ichida tartibni saqlamay tamak chekkanlarning ichida bir qog'oz tashlayotgan uyada bo'ladi. Ushlar ishlar bizga qattiq qaraganligimizdan unda ishlar bu ko'midi, Xudoyim saqlasin. Hamda men Qirg'iziston boy deb ketgan mashin bulaydi-ki, o'qilgan degan gap, hamda u gap yo'q gap. O işler yok. Demiş ki deganda Qirg'iziston bu o'ziga loyiq kichik mamlakat bo'lsa-mu, o'ziga loyiq bir mamlakat. Har bir mamlakatning o'zining qonuni bor. Bu qonunlarga bosh egadi, saqchi va boshqa organlar va bexatarlik qaraydigan unda ishlarga yo'l bermaydi. Biroq qanday bugungi kunda namoyish qiladigan, yo'l to'sab, bu qiladigan ishlar bo'layotdi. Bu bo'lsa siyosat. Siyasetga aralashtirib, siyosatda haqlar chiqib, tinchlik namoyish bo'layotdi. Ikki qatim hamda bu bir qatim bo'lgan, ikki qatim bo'lgan. Bu bo'lsa 2005-yili birinchi prezident Aqayev qo'zg'alan bo'lgan vaqtida hamda bu hamiyat bo'lib turibdi. Bizda emas, Suriyada bo'ldi, Amerikadan bo'ldi-ki, boshqa mamlakatlardan bo'ladi-ki bu. Mana Turkiyada namoyish chiqqanlar mashinalarni kuydirib o'qiyotyapman-da. Shunga o'xshash, shu vaqtida hukumat yo'q. Podshoh chiqib ketgan. Podshohning o'ttirishga xizmatchilar hammasi ishdan tushib ketgan. Hukumat yo'q, saqchi qiladigan ishni buyruq olmagancha saqchi yo'q, xalq birdirlik qo'zg'alib ketib, bulangchilar paydo bo'lgan. Biroq aytisi hamma ishni hukumat, vaqtli hukumat kelib, hammani o'rniga tushib to'xtatib olgan. Ikkinchi qitim bo'lganda shu qo'zg'alan bo'lgan. Shu qo'zg'alanda ashuna ishlar bo'lgandi. Biroq birinchi qitimdek emas, u ozroq bo'ldi. Undan keyin hozir unda ishlar bo'lmadi. Xudoyim saqlasin, bo'lmasin. Biroq aniq yo'l to'saydigan, namoyish chiqib, bu qilayotganlar bor. O bo'lsa hamda unimi hozir qonuni bo'yicha ruxsat emas, shu yo'l to'sganlar, bu qilganlarni qonuni bo'yicha jazoga tortib, ularni sotlab, o'sha qilyapti. O'ziniki qilgan gunohiga loyiq. Mesela oxirgi savolimda bu. O'zingizning keyingi nishoni nima demakchida? Endi men 3 yil bo'ldi parlamentda deputat bo'lgandan beri bizning Qirg'iziston qonuni bo'yicha men tijorat bilan shug'ullanmayman. Qirg'iziston qonuni bo'yicha men siyosat bo'lgandan keyin men siyosat bilan ishlashim kerak. Shunga men hozir tijoratdan cheklandim. Cheklangan bilan biroq mening bolalarim bor. Mening bolalarim hozir Rossiyada, Moskva shahrida shu yerda tijorat qiladi. Ular bo'lsa shu Xitoy bilan qilishdi. Hozir Turkiya bilan aloqa bog'lanishyapti. Qirg'izistonda bo'lsa, hamda Qirg'izistonda bizning kompaniyada qarindoshlar bilan, inlarim bilan qilgan. Bular bo'lsa, hamda o'zim shu bozorni birinchidan bozorga ish o'rin ko'paytirish,
Mana men yenimizde zavod var, o bu zavod bolsa 15-20 yıldan beri işlemey turdu. Bu Sovet vaqtida çoğmuş Orta Aziya emas, bütün SSR boyunca jung raq chiqirdigan zavoddi. Kim Sovet parchalangandan beri bu zavodga Xamash bu yoqdan kelib shu vaqtlardan bir yerli chiqmadi. Bu zavod to'xtab qoldi. To'xtab qolib, shu bilan hozir bu zavodning egasi bilan so'zlashib, zavodning yerimiga biz kirib, bu zavodni ishlatadigan harakat qilyapmiz. Kırgızistan'daki mesela Uygurların ahvalını başkalarının okudum. Mesela tüven turmuşluk ailelerine devletten kandak yardımları bulavutudu veya ki sizden biraz iktisatta çıkan insanlar sıkıntılardı. Mesela kaysıkıldaki bir yerden mesela meyipla mesela okuş varan mağazalarda ve bakın bir ayrım mesela ittifakla birlikte bir teşkilat şekillik bir fondlar, bundan bir nesne BAMO ya ki mesela siz özünüz öyle ittifaklı devlet mesela devletten buldu mu? Yani Uygurlara ya ki Uygur Kırgız ayırmayla birlikte BAMO bu. Mesela Uygurlara ayrım bir tutan mesela Uygur bir yerlik ticaretçilerin birleşmesini. Mesela Meyipallar'a orada getiriş mesela Kazakistan'da bulan köyümde hem de şunu da aldım hem de mesela ailesinin iktisadı acayip tüven boğalları mesela yerden bir şekilde Uygurlarda özleri emkarlık beştir bulavatam mı ne kayadan kaya geldi. Bizde unda fond kurup kögeni tok 98 yılı Uygurlar yaş fonduları edip o fond ne bir az zaman ben baş koğantım ki bunu başka adamga topshirib qilgan to'q shunga bu fond to'xtab qoldi. Iqtisod birsidan elish intayin qiyin. Qirg'izistonda hozir hamma odamning tijorati o'xshash bo'lmaganlikdan, turmush o'xshash bo'lmaganlikdan hammasi men ma fondga qatnashaman deydigan kamdan kam yo'q. Buni anikin majbur ya obro'yga qarata ya men bunday qildim, sen bunday qil, yordam ber deb deyish to'g'ri kelgan. Keyin undaq bir majbur birsidan pul elib, birsiga sen menga yordam qilma, fond bundaq pul ber deydiganga menga ig'ir kelib men bu ishni to'xtatib qo'ygandim. Eng osoni nima ekan? O'zim qilgan teshgan. O'zim qilib navada Qirg'izistonda har doim gayda yatavrash oldu. Su ip ketish o'sh tarafda mana 2010 yili ikki qarindosh mojarosi bo'ldi. Uningga o'zimiz yordam qildik. Yemek içmek, kim kechak o bo'lib bizim mashina seplamani Madina bozor ya Uyg'ur Bishkek yashayotgan Uyg'urlar nomidan aytib shundim. Yatavrash bo'lsa mana shu Qirg'izistonda yashayotgan Bishkekda Uyg'urlar nomidan qilib hamda boy o'zingizda o'tib ketgandek Uyg'urlarning ko'zi ko'rgan odami men bo'lgandan keyin men o'zimning nomidan bersam Tursuntay Uyg'ur beribdi deydi. Ama bunu Uyg'urlarning nomidan bergan keyin shu Uyg'ur bersam shu Tursuntay beribdi degan bir nom bo'lganlikdan men buni shu Uyg'urlar nomidan qilib turibmiz. Mana ittifoq Artag'ajim boshqarayotgandan beri bu mash Uyg'urlarga mana ish yuribdi desa Uyg'urlar unday yerga ko'z qarab turmaydi. Her daim o'zining yordamini qildi. Bizning har bir mahallada, har bir yezilada yigit bishlar bor. Navoda mana ish olib ketib qolsa, mana bir ish olibdi desak, har bir yezidan, mahalladan pul iqtisod ya bo'lmasa kim kechak ya bu boshqa ishlar bo'lsa, shuni yordam qilib, buni mashina yuklab bizden vekiller apırıp verip yetkizip verip kelip yürüyordu. Bunda bir macera bo'lgan, ya bunda bir mayıplarga başka bir turmuş naçarlığımı kolumuzdan kelgancha yordam qilib turibmiz. Bunda bir fondimiz yok, fond namida emas, o'zimizning Madina şirketining nomidan yordam qilamiz. Ahırda bütün şu filmi görüş imkaniyeti bo'lgan bütün dünyadaki Uygurlarga yoki yoshlarga qanday gereksiz bo'lgan. Ne demeksiz? Ben birinciden özümüzden şu yaşlarga olsun, çoğlarga olsun, Uygur qarindoshlarga birinciden bizge iltimaqlik gerek. Biz iltimaq oluşumuz gerek. İttifaq oluşumuz gerek. Yaşlarımız bizden özümüzden milletini söyər buluş gerek. Özünün tilini unutmaz. Bizden ata babalarımızın kalan örf adetini ip müşvakçam evlatın evlatga yötkeş, beriş, tapşırış demde onu doğramıştık.
qilishni tiladim. Chiqib Uyg'ur millat nereden bo'lmasin biz tirishqoq haq, biz emgakchak haq. Bizde mümkünçülük birbirimiz bilan ticaret bo'lsin, boshqa tarafdan bo'lsin da bir mümkünçülüğümüz bor. Ticaretçiler ticaretçi bilan bog'lanib ticaret qilishga, qo'yningdan to'kis qo'nchingga degan Uyg'ur maqol bor. Biz shu maqol bilan yashashimiz kerak. Dunyoning qayerdan bo'lsin biz bir-birimizni o'zimizni ko'rmasak, etinimizni anglaganlar bor. Uyg'ur soni jiqosimi biz mana bir-birimizni izlaydigan haq. Biz aqanda men navoda aqanda bir yerga borsam, mening bir xizmat tarafdan berib qolsam, men Uyg'ur izlayman. Men boshqa millat meni to'yga so'yib mehmon qilsimi, men uning tilini tanimayman, buning irbatini bilmayman, men buning tamog'ini tetimaydim. Men Uyg'ur boyaga borsam, mening ashyolikqa bug'doy, nenamansa bug'doy so'zim yo'qmi deganda, men bug'doy so'z izlayman. Men shular bilan har doim shu Uyg'ur boyani men shunchqa bizning yoshlar bo'lsin, cho'nglar bo'lsin, birinchidan bizga asha inoqlik kerak. Qaysi mamlakat yashamaydi, biz shu millat bilan inoq yaxshi o'tishimiz kerak. Shu mamlakatning qonunini hurmatlashimiz kerak. Shu mamlakatning qonuniga bosh egishimiz kerak. Shu millatlar bilan yaxshi bo'lishimiz kerak. Biz Uyg'ur millat, biz o'zimizning mana hozir ota-bobomizning qolgan ash tomoq bilan, langman manti bilan tonilib kelgan bugungi kun qadar mana biz shu eng bo'lmaganda Qirg'izistonda hozir aqanda ashxona kirsa Uyg'ur milliy ashxonasi deb yoziliq. Uyg'ur tomoqlari deb yoziliq. Bu ota-bobomizdan qolgan tomoqlar. Biz shu tomoqlarni unutmay, tashlamay, bu shu tomoqlarni itib kelgan mana shu tomoqni biz hozir boshqa millatlarga yegizib, taomni shu tomoq orqali tonilyapmiz. Hozir Moskva shahrida, Rossiyada Uyg'ur ashxonalari ichilib, Uyg'ur millatligi kimligini bilmasmi, biroq biz Uyg'ur taomi orqali millatni tonityapmiz. Mayli, qanday mayli o'zining ya saz tutda bizning restoranlarga borsa, qanday restoranda Uyg'urcha saz, Uyg'ur stul bor. Uning bilan tonilyapmiz. Biz yomon tarafdan emas, biz yaxshi tarafdan tonishimiz kerak. Biz yaxshi tarafdan Uyg'ur millatini tonishimiz kerak. Bu xalq yaxshi xalq ekan. Bu millatni tonitgandan keyin bizning xalqimizning tariximizni o'rganadigan insonlar chiqadi. Tariximiz bor xalq bo'lgandan keyin biz tarix orqali yana boshqadan biz yutmay, biz o'zimizni tonitib, biz saqlanib kelamiz degan o'yim bor. Aziz qarindoshlar, shuning bilan bugungi hayot shohidlar programmamiz mushayda oyoqlashdi. Xayr xo'sh, kelar qitimliq programmamizda ko'rishguncha omon bo'lasizlar.